Xorijdagi milliy oshxona loyihasining navbatdagi sonida Ispaniyaning Barselona shahrida joylashgan Samarqand nomli o'zbek milliy taomlari restorani haqida ma'lumot beramiz. Mazkur restoran 2021 yil 1 iyunda Barselonada yashovchi Munis Baratov va Dilora Babayevalar oilasi tomonidan ochilgan. Bu yerda o'zbek milliy taomlari va samarqandcha osh tayyorlanadi. Restoranning ichki dizayni sizga xuddi O'zbekistonni eslatadi. Eng e'tiborli jihati shundaki, ushbu restoranning mijozlari nafaqat vatandoshlarimiz, ispaniyaliklar, balki xorijdan tashrif buyuruvchi sayyohlardir. Men ismim Dilora, Barselona shahrida Samarqand nomli o'zbek milliy taomi oshxonasi ochganmiz. O'tgan yili iyundan faoliyat boshladik. Hamma o'zimizda qiladigan ovqatlarni pishiryapmiz. Somsa, osh, mantilar, sho'rbolar, palisa. Kelgan mehmonlarga o'zimizning urf-odatlarimiz, udumlarimiz, mehmondo'stligimizni ko'rsatishga harakat qilyapmiz.